Assalamu alaikum hammaga. Kelin salondan uyga keldim. Bugun payshanba. O'tganlarni ruhini shod etib, is qilib Qur'on tilovat qildim. Ilohim, kim o'tgani bo'lsa, hammamiz o'tganlarimizni o'tgan joylari jannat bo'lsin, go'llari nurga to'lsin. Ko'p olaman Islom Zolotadan, Samarqanddan. Mana bunga sherik oldim. Mana buni oldim. Etta tilloyam bor, kumusham bor. Skidkalari ham yaxshi. Olinglar qizlar. Men yana borib oldim. Har Samarqandga borganimda vaqtim bo'lganda kirib olyapman. Mana. Olinglar, yana boshqa narsalarim oldim, yana ko'rsataman. Asalsement rosa ketdi. Borsanglar topam bilan keldik desanglar, mani nomimga borsanglar skidka yaxshiroq qiladi, Islom zo'r bo'ladi. Assalomu alaykum, uyda o'tiribman. Sigibda yangiligim bor, Sibirskiy zdorovya mahsulotlarini, tabiiy mahsulotlardan qilingan, inson sog'lig'i uchun, soch uchun, terisi uchun, yuzi uchun hamma narsalari bor. Uni 20 yildan beri bilaman. Mana hozir yangi chiqqan anaqasini oldim. Kalsiy bilan vitamin D3 xuddi konfetdek mazza qilasiz. Oshqozonimga botmaydi ham. Vitamin D3ni uzun oldim. Mana bu ayollar uchun восстанавливающий ut oldim. Keyin massaj uchun mana buni ham oldim. Yog'larini massaj olaman. Shuning uchun Sibirskiy zdorovya bu o'zimiz qarindoshimizdek bo'lib ketgan. Men atmichat qilgan saytga kirsanglar, Zuhra Pamdan desanglar, yaxshigina skidka ham qiladi.